Bugun sizlar bilan Snickers yemoqchi bo'lgan qiz va uni паскуда yigiti haqida video ko'ramiz. Ko'ramiz, ketdi. Snickers yema. Yuragimni yulib beraymi, yeysanmi? Yo'q. Snickers yema. Qiz tushunganinglar Pick Me Ultra Pro Max Snickers yeyman desa, yonidagi bola yuragimni yulib beraymi, yeysanmi? Jinnimisan, nima qizing, manyakmi? Nima u, xom yurakni yevoradimi shunda? Snickers yeyman deyapti-ku. Yuragimni yulib bering. Ha desa, qanaqa qilib yulib berasan bunaqa? Tik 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 tik. Ol Snickersni o'rniga yuragimni ye. Yuragimni yulib bering desa, yo'q, Snickers yeyman. Anu qizni ham qang'illatib ursangda, anu bolani bu yoq tarafdan po'ng'illatib ursang. Yo Snickers. Nima? Siz meni sevmaysiz. Menga umuman mehr bermaysiz. Siz menga umuman vaqt ajratmaysiz. Erkalanmaysiz. Men sizdan faqat mehr kutaman. Bola паскуда ligini ochiq oydincha aytyapti уже. Откровенно aytyapti. Yo Snickers turibdi, anu qiz nima? Ha? Siz meni sevmaysiz. E'tibor bermaysiz. Erkalanmaysiz. Snickers bermaysiz. Qayerdan sizlarga shunaqa ideya keladi? Menga aytinglar. Unda o'tirgan sizlarda ikkalanglar ham skameykaga kel, Snickers haqida video olamiz. Sen Ultra Pick Me Pro Max bo'lasan, men bo'lsa паскуда bo'laman. Shunaqa qilganmiz hozir shunda. Nima bu videodan ma'no nima? Snickers yema. Men seni sevaman. Bir umr yoningdaman. Qiz shuncha miyang'irlik qildi, keyin yana oxirida gap Snickers yeyman. San ham o'zi bir паскуда qiz ekansan. Bu Snickers tursa nechi pul turadi? Bor shu bolaga yalinguncha o'zing olib yegin, sotib olib, ana bola aytyapti yana. "Tush, tush. Meni pulim yo'q, men паскуда man. Yoningdaman, yoningdaman. Har sinovda tunu kun yoningdaman. Bola baribir Snickers olib bermadi. Men seni sevaman. Bir umr yoningdaman, lekin bir umr senga bir dona, bir bo'lak ham Snickers olib bermayman. Ani qiz xursand. Pam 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 pam. Ram pam pam pam. Bo'ldi, tugadi shundan keyin video. Tushunyapsizlarmi? Nima bo'ldi hozir? Bu yerda o'zimizga nima olishimiz kerak shu videoda, menga aytinglar shuni. Просто men tushunmayapman hozir. Au! Ani orqa fonga qo'ygan muzikasiga yo'qman. Yoningdaman, har sinovda yoningdaman. Lekin senga bir dona ham Snickers yo'q.